Assalomu alaykum. Mening ismim Javob Imomadinov. Men Java va Kotlin dasturlashtirishlari bo'yicha programmistman. Dasturlashtirishni o'rganib boshlagan vaqtim maktabda 9-sinfda bizlar to'g'ri informatika o'qituvchisi keldi. Shu vaqtda bizlar Pascal o'qitdi. Pascalda birinchi aytib ko'rgan ishim bu ikki sonni bir-birsini qo'shib ko'rishadi. O'ylab qoldim shu vaqt. Agar bu kompyuter shu narsa Pascal degan narsa g'umkik ekran, ikki sonni bir-birsini qo'shib ekranni chiqaradigan bo'lsa, uch sondan qo'shib chiqarib biladi. Agar uch sonni qo'shib chiqarib biladigan bo'lsa, bunda bundan qiyinroq ishlamasa bo'ladi deb birdan qiziqib ketganman shu vaqt. Ana keyin уже дальше ketdi. Pascalni o'rganib qoldim, keyin Basic'ga sakrab ko'rdim, Java'ga sakrab ko'rdim, rivojlandim. O'rgandim shu vaqt. Birinchi kommersiyalik ishlayam proyektim bu temir eshik darvozani ishlab chiqaradigan bir kichkina korxonacha boradi. O'sha uchun inventarizatsiya dasturi ishlash kerak ekan. Ishchilar oyligi, skladdan challa tovar bor, qaysi klient qachon zakaz berdi, qachon bitirish kerak. Biz o'sha narsalarni o'zimiz saqlab turadigan dastur ishlash kerak ekan. Java'da ishlayapman, dum og'ir bo'lgan. Hozir u vaqtda unchalik o'qitim yo'q edi. Java'ni endi boshlab o'rganayotgan vaqtim. Ko'p narsani nahodur yandim, geshlar bilan uxlamasdim. Bir oy bitiraman deb va'da beryapman. Bitmadi u bir oy. Ko'p narsasini o'zgartirdim. Klient u narsasi yoqmadi, bu narsasi qo'shimcha etish kerak bo'ldi. Og'ir bo'ldi. Masalan, bir oy to'xtamin kod yozsangiz, to'liq qotsiga shu vaqt oshqozonim ishdan chiqarib oldim. Lekin imendan shu proyektim ko'p narsani o'rgatdi. Dasturchilik bilan o'qituvchilikni orasida katta farq bor. Ikkisi ikki xil dunyo. Bir tarafdan dasturchi o'zi kam gap odam bo'lsa, ko'proq kod bilan shug'ullanadi. O'qituvchi kamroq kod bilan shug'ullanib, ko'proq o'quvchilar bilan shug'ullanadi. Ya'ni kommunikatsiya ko'proq bo'ladi. Masalan, men kod yozganimda pastdagi hech kim bilan gaplashmayman, to'g'risi. Yaqinan yo'q. Lekin o'qituvchi postoyanni общенияда bo'ladi. Dars vaqti bir guruh o'quvchi bilan aloqa o'rnatishga to'g'ri keladi. Boshda sal realni qiyin bo'lib turadi. Shunda masalan, dasturlashdagi o'qitimni o'quvchilarga yetkazib berishim qiyin bo'lib turadi. Yan tarafdan bilim chiqib turibdi, lekin yetkazib berish sal og'irroq. Hozirda endi dars berib, sal bir o'qitimni oshirdim. O'quvchilar bilan ma'lum bir connect o'rnatish asosroq bo'ldi. Yan tarafda mana miyamdan kelib turgan og'ir bir materiallar o'qitim bilan hozirgi o'qituvchilarga o'qitim bilan sal bir osonroq bolalarga yetib boradigan bo'lib turibdi. O'quvchilar bilan dars jarayonida qiziq voqealar ko'p bo'lib turadi. Masalan, bir-birlarni laqab qo'yadilar. Men hazillatib turaman. Matematik bir ikki terminlarni tushuntirajakdi, bir ko'proq hayotdan natib ko'rsataman. Primer atib ko'rsataman. Masalan, vektor degan narsa bor matematikada. Bir ok to'xtovsiz ketgan. Masalan, shu chiziq bo'ladigan bo'lsa, atrez vektor to'xtamay ketgan. O'shani tushuntirajak bo'ldim bir kunsa. Bir son, ikki son, uch son i to'xtovsiz ketgan. Hazil qo'shib boringda bir qo'y, ikki qo'y, uch qo'y, to'rt qo'y deb tushuntirib boryotiradi. Qo'y sanaman deb. Shu vaqtda bilmadim, no, hamma ta'siratib bordi. Gulib bordik. Masalan, nala ko'p bo'lib turadi. Bi savol bariyamda o'quvchi to'g'ri javob bersin, xato javob bersin, negativ qabul qilinadi. Yemin xato bariyamni, xato javob bariyamni unchalik negativ qabul qilinmaydi. Shunda bo'lsa, xato javob bariyasa, yo'q, sen xato qilding. Unday bo'lmasa-da, o'qimadim shu darsni deb aytadigan bo'lsa, ro'y qichib ketishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri demoqchi. Oxirinda xatolik aytamanda, lekin bir tarafdan to'g'ri. Iloji boricha xatoni yo'naltirib qarshi harakat etaman. O'quvchi ruhi hech qachon tushmasligi kerak. Endi undan tashqari endi dasturlashni umumiy oladigan bo'lsak, hammerda aytiladigan gap tez rivojlanib boryotgan soha. Realni tez rivojlanib boryotgan soha. Boshqa soha hozir kunda menimcha unchalik tez rivoj olmadi. Birdan boshlandi, instrat pika chiqib ketdi. Hamma qiziqib turibdi. Bundan bo'ndan shu IT sfera har bir uyga kiradi. Polibom.